hammaga salom bugungi video roligimiz bilak suyagi haqida bo'ladi meduz bilak suyaklari ikki uzun naysimon suyakdan iborat ichki tomonda joylashgan tirsak suyagi harakat yo'nalishini aniqlasa tashqi tomondagi bilak suyagi tayanch vazifasini bajaradi bu suyaklarning rivojlanishi bevosita ularning vazifasiga bog'liq tirsak suyagi ulna tirsak suyagi yuqori uchi kengaygan bo'lib yelka suyagi g'altagi bilan birlashadigan g'altak o'ymasi ya'ni insizura traxlariz bo'ladi bu o'yma yuqori tomondan katta tirsak o'simtasi alikrano pastdan kichikroq tochsmon o'simta ya'ni protsessus koronaidus bilan chegaralangan bo'ladi tochsimon o'simtaning tashqi tomonida bilak suyagi boshi birlashadigan bilak o'ymasi insizura radialis joylashgan bo'ladi oldi tomonda undan pastroqda tirsak suyagi bortig'i tuberozitiz ulna bo'ladi tirsak suyagining uchta yuzasi bo'ladi orqa yuzasi patses pasterior oldingi yuzasi patses anterior va ichki yuzasi patses medialis farqlanadi bu yuzalarni o'zaro uchta qirra ajratib turadi oldingi qirra margo anterior orqa qirra margo posterior oldingi va orqa yuza o'rtasida joylashgan bilak suyagi tarafidagi suyaklararo qirra margo enteroziya ajratib turadi suyakning pastki uchi yuqorisiga nisbatan ingichkaroq bo'lib tirsak boshchasi ya'ni kaput unayi bilan tugaydi suyak boshchasida bilak suyagi bilan birlashadigan bo'g'im yuzasi ya'ni sirkonforentiy artikularis joylashgan bo'ladi boshchasining pastki yuzasi yassa suyak boshchasining ichki tomonida begissimon o'simta ya'ni bo'ladi qo'shimcha ma'lumot tirsak suyagining birinchi suyak nuqtasi uning diafizida homila hayotining 8 haftasida paydo bo'ladi yangi tug'ilgan chaqaloqlarning tirsak suyagi asosi yuqoriga qaragan konus shaklida tanasi suyaklanib bo'lgan uning yuzasi silliq bo'lib suyaklararo qirra yaxshi ko'rinadi suyak iligi bo'shlig'i yo'q suyakning yuqori uchi tog'aydan iborat tochsimon o'simta asosi qisman suyaklangan pastki uchi ham tog'aydan tashkil topgan begisimon o'simta uncha bilinmaydi tirsak suyagining o'sishi emiziklik davridan boshlanib 3 yoshda suyak iligi kanali hosil bo'la boshlaydi bilak suyagi radius bilak suyagining yuqori kichik uchida bilak suyagi boshchasi ya'ni kaput radi joylashgan bo'ladi boshchaning ustki tomonida yelka suyagi boshchasi bilan bo'g'im hosil qiladigan yassa bo'g'im chuqurchasi ya'ni pove artikulyariz bo'ladi boshchaning yon tomonida tirsak suyagi bilan bo'g'im hosil qiladigan yuzi articularis joylashgan bo'ladi suyakning boshchasi tanasidan toraygan bilak suyagi bo'yni kollum radia ajratib turadi undan pastda mushak birkadigan bo'rtiq tuberositas radi bo'ladi bilak suyagi tanasi 3 qirrali bilak suyagida uchta yuza bo'ladi oldingi yuzi fatses anteriyor orqa yuzi fatses pasteriyor va tashqi yuzi fats bo'lib ular o'zaro uchta oldingi qirra margo anterior orqa qirra margo pasterior va tirsak suyagi tarafidagi suyaklararo qirra margo interozitos orqali bir biridan ajralib turadi bilak suyagini pastki uchi kengaygan uning ichki tomonida tirsak suyagi poshchasi bilan bo'g'im hosil qiladigan o'yma insizura unaris tashqi tomondagi begissimon o'simta prosesso bo'ladi hozircha bizda shular agar sizga ma'qul kelgan bo'lsa bizga qo'shiling kanalga obuna bo'ling va biz bilan meditsina bo'yicha bilim darajangizni biz bilan oshirib boring. keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling